Qozog'istonning Almata shahri yaqinidagi Chimbuloq tog' chang'i kurortida 24-sentyabr kuni qalin qor tushdi. Ma'lum bo'lishicha, shu kuni Almatada kuchli jala va do'l kuzatilgan. Tog'larda esa havo sovib ketib, haqiqiy qish havosi hukm surgan. Chimbuloqda harorat kechki payt taxminan 0 darajaga teng bo'lgan bo'lsa, tunda -1 darajaga tushib ketgan. Hozirda havoning harorati 10-15 darajaga pasaygan. Bulutli havo kuzatilmoqda. Tog'li hududlarda qor yog'ib turibdi.